O'rtoqlar, bu videomiz iPhone 16 ga olinmayapti. Unda nimaga olinyapti? Albatta, mana shu ko'zimdagi Ray-Ban tomonidan ishlab chiqarilayotgan Meta ko'z oynaklariga. O'rtoqlar, bu ko'z oynakni ko'pchilik Instagramda video qilib joyladi, ko'rsatdi o'zinikini. Faqat mana shunaqa съёмка qilish ko'rsatdi. Men sizlarga birinchilardan bo'lib обзор ni joylayman. Sizlar bo'lsa videoga like bosib qo'yinglar hamda Open Shopga obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir sizlar bilan birgalikda mana shu ko'z oynagimizni ko'rib chiqamiz. Menga eng yoqqan narsasi, rulda ketayotganingizda endi mana bunaqa telefonni ushlab съёмка qilishingiz shart emas. Mana shu очки dan bitta oladigan bo'lsangiz, mana qarang. Shundoq rul ko'rinyapti. Qayerqa qarasangiz ham bundoq ko'rinadi, bu yoqqa qarasangiz ham shundoq ko'rinadi. Bemalol hamma taraf ko'raverasiz. Ortiqcha нарушение ham qilmaysiz, telefonni ushlab, и kadrlaringiz ham, videolar ham zo'r chiqadi. Очки ni yuzda turishiga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Shunda oddiy очки lardan farq qilmaydi. Ya'ni og'ir ham emas, xuddi oddiy очки taqib olgandek o'tiraverasiz. Bitta bosadigan bo'lsangiz, rasmga oladi, mana shunaqa oq chirog'i o'chib yonadi. A bosib turadigan bo'lsak, mana shu tarzda videoga oladi. И bu yog'imizda chirog'i yonib turadi. O'ng tarafda o'zini datchiki bor. Bitta bosadigan bo'lsangiz, haligi aytgan kolonkalarim orqali musiqa tinglasangiz bo'ladi. Bitta bosadigan bo'lsangiz, musiqa pauza bo'ladi. Pastdan ushlab turib tepaga suradigan bo'lsangiz, ovozi baland bo'ladi. Orqaga qaytaradigan bo'lsangiz, ovozi pasayadi. Xo'p, o'rtoqlar, очки mizni коробка komplektini ko'rib chiqamiz. Hali menimcha hech kim ham bunaqa yangisini sizlarga videoda ochib ko'rsatmagan. Xo'p, mana sizlar bilan hozir ko'ramiz. Ketdi. Mana, bismillah. O, bunaqa o'zini maxsus g'ilofida bo'lar ekan. Voppa, bu g'ilofiga qaranglar. Bu ham, qaranglar, idishi bo'ladi. Ham bundan очки zaryadka oladi, и sizlar buni zaryadkaga qo'yasizlar. Qani, ichini ko'ramiz очки ni. Vau, очки ni qaranglar. Hozir buni sizlarga men bitta to'liq ko'rsataman. Ayt, очки mizni qaranglar. Очки ni ko'pchilik men ko'rganda, o'zim ham ko'rganda og'ir deb o'yladim, lekin, o'rtoqlar, og'ir bo'lmas ekan, yengil, xuddi обычный очки daki. Undan tashqari, oynalari quyoshga chiqqaningizda qorayadi. Agar sizga очки yoqqan bo'lsa, bu videoni barcha yaqin do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Очки haqida batafsil ma'lumotda hamda narxini bilishni xohlasangiz, kommentariyada "Meta" so'zini yozib qoldiring yoki 71 203 66 60 raqamiga Open Shopga qo'ng'iroq qiling. Bemalol Open Shopdan eng zo'r narxlarda xarid qilsangiz bo'ladi.